Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, akalar, xudo xolasa bugungi video syomkalarimiz zo'ri bo'ladi, xudo xolasa. Puli yengil-yengil qo'yiladi. Sariqlarini chiqarib beraman, uni qo'yiladi, qarang. Xudo xolasa arashani zo'rlarini so'raganga 6 ta. Bugungi 3 partiya qo'y, 4 partiya qo'y bo'lar ekan, xudo xolasa. Maza qilib boqaman degan odamga beramiz bo'ladi. Narxlari bugun o'sha gapirishni ham keragi yo'q o'zi. Haqiqiy arzon bo'ladi. Eng arzonlarni olaman degan odamga bo'ladi mana. Qo'yiladi ko'ring. Haqiqiy oq yuz, shu tagi oqlaridan mana. Qo'yiladi qarang. Xudo xolasa bularni ma'lumotlarni birma-bir berib o'tamiz. Xudo xolasa qo'ylar hamma tomonlama kelishgan. Yuzi, dumba razrezlari, o'sha hozirda shunaqa yuzi bilan dumba razrezga qarayapti, xudo xolasa. Hamma ham, любой seleksioner ham mana dumbalarni qarang, hammasiniki yorma dumba. Haligi pastga osilib qolgan yo boshqasi yo'q. Mana yuzlari ham tiniq holatda turibdi. Qo'chqorni zo'rini qo'shsangiz, xudo xolasa bolani zo'rini olaverasiz. Qo'chqorni zo'rlari ham o'zimizda bo'ladi, xudo xolasa. Begona joydan qidirishingiz keragi yo'q, xudo xolasa. Yengil-yengil qilib qo'chqorchalarni ham chiqarib berib turamiz. Video davomida qo'chqorlarni ham qo'yamiz, xudo xolasa. Ularni ham tomosha qilib o'taverasiz. Mana ovashini qulog'ini qarang, xudo xolasa. Qo'ylar zo'r, hammasi ham zo'r. Ularni yoshlari ichida 2 tishi ham bor, 4 tishi ham bor, 8 tishi ham bor akalar. Mana. Endi buni haligi yashir narsa qilish keragi yo'q. Lekin tishni maydalab, to'kib yuborgan qo'ylar yo'q. Narxi buni eng qizig'i narxida bo'ladi obunachilar. 6 million 500 ming so'mdan 6 tasini bir joyga olganga dastavkasini Toshkentgacha qilib yetkazib beriladi. Bu qo'ylarni to'g'risi qo'yyapti, 10 million ham qo'yyapti, 15 million ham qo'yyapti-da. Mana shu bittasini mana shu qo'yni o'zini ajratib qo'ysam, mana 1000 dollar desam yarashaveradigan qo'y. Unaqa narsa yo'q, xudo xolasa hammasi yengil bo'ladi. Mana mashina ham 10 million so'm desa olyapti-da mashina. Hammasini bir joyga oling 6 million 500 mingdan. Tanlab olishga ko'p emas, ozginadan plyus minus bo'ladi. Katta bo'lmaydi, ozgina bo'ladi. Mana hammasi bo'ladi ichida ajratadigani o'zi yo'q. Hammasi standart. Hammasini hamma yori bir xil qo'ylar. Jonivorlar maza qilib boqing, baraka toping. Qo'chqor zo'rini qo'shib, zo'rini oling, xudo xolasa zo'r puldan sotasiz siz ham. Narxi 6 million 500 mingdan dastavkasi shu Toshkentgacha bepul bo'ladi. Obunachilar, xudo xolasa ikkinchi partiyamizni ham olib chiqamiz, tomosha qilib turing. Uni ham xudo xolasa narxini juda yengil qilib qo'yib beramiz. Mana obunachilar ikkinchi partiyamizga ekazakchi. Ikkita bolasi ham xudo xolasa qo'chqoridan so'raganga mana jonivor. Nariga qo'yiladi. O'sha sherigi, o'sha bola sotilmagan. Xudo xolasa narigi partiyada ham ekazakchilar bor edi, uni bolalari sotildi. Bolalari yirikrog'ida ajratildi. Mana jonivorlar. Onasi ham xudo xolasa qari bo'lib, tishni to'kib yubormagan, xudo xolasa yosh qo'y. Shu 6 tadan endi 8 taga o'tyapti deyishdi. Mana jonivorlar. Haqiqiy qo'ylarni yeb ichishlari bo'ladi. Jonivor aparat ekan bersangiz, g'o'zapayani ham yeydi. Haqiqiy yuzi tozalari. Onasining qulog'ini qarang. Jonivor. Buni eng qiziq narxida bo'ladi. Buni ekazakchi ekan deb 20 million, 25 million deyilmaydi unaqa. Ikkita bolasi bo'lib. Ekazakchi hurmati bo'lsa ham buni 15 millionga dastavkasini O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Toshkentgacha yo boshqa emas, xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Qo'ylar onasiga yetib olgan. Hisob kitob qilsangiz 5 million so'mdan tushadi. Sariq o'sha tozasidan bo'ladi. O'zi mana ikkitasini ham bolalar 5,5-6 dan qo'yyapti, xudo xolasa. Yengil bo'ldi narxi. Mana 15 million ketaveradi. Telefon qilsangiz oz emas, xayriga ham o'tib beradigan joyi bor. Ko'p emas, lekin ko'p so'rama. Nimaga desangiz, biz ham hisob kitobimiz bor. Bizniki ham sababi tirikchilik obunachilar. Bu ham haqiqiy toza narsa ekan. Bemalol aloqada bo'laverasizlar. Narxi yoqqan bo'lsa obunachilar like bosib turing. Yangilar obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa arzonlari bizning kanalda bo'ladi. Hozir bu partiyada qo'chqorchalarni qo'yamiz. Xudo xolasa ular ham haqiqiy arashan tozalari, behilari chiqadi. Bemalol. Tomosha qilib aloqaga chiqaverasizlar. Eng qizig'i, narxida o'ta arzon qilib qo'yib beramiz. Mana, obunachilar, telefon qilaveringlar, xudo xohlasa ishlaringni bitirib beramiz. Mana, obunachilar, mana uchinchi partiyamizga qo'chqorni haqiqiy zo'rlari, jonivorlar. Aloqaga chiqadigan joyida buni qo'chqorlar bo'ladi, xudo xohlasa. Narxi bo'ladi haligi arashani shu o'zim tarbiyalab olaman degan obunachilarimiz bo'ladi-yu. Mana. Buni go'sht yo'nalishida qilib chiqarib beraman. Xudo xohlasa 5 tasini bir joyga qo'yganga 5,5 milliondan ketaveradi. Hammasi qo'zichoq. Mana, горбонос ni qarang. Hammasini горбонос lari yaxshi narsalar ekan. Voy, mashalloh, qo'ylarni qarang. Mana buni narsa ham haqiqiy o'zgacha narsa. Sovliqni narxi bo'ldi-da, to'g'risi bitta haligi barradan jicha kattaroq to'qli sovliqni narxi bo'ldi. Bo'ylari chiqadi, bir 80 chiqib qoladi, xudo xohlasa. Qo'ylarni yeb ichishlari bir hafta emas, 10 kun garantiya beriladi haligi. Bir hafta, 3 kun, 4 kun u narsa yo'q narsa. Bemalol aloqada bo'lasiz, xudo xohlasa. Narx arzon bo'lsa, arzon deb keting, bunaqalari to'g'risi. Har safar ham qo'yib bo'lmaydi bu narxda. Onda sonda keladi yengil, shu onda sonda sizlarga ilinib turamiz. Obuna bo'lib turing, xudo xohlasa yengillari chiqadi. Har safar naqa osmondagi narxda qo'ymaymiz. Qo'yga qarab, горбонос qarang. Qo'ylarni 5 tasini bir joyga qo'yganga 5 million 500 ming obunachilar. Arzon bo'lsa, arzon deb keting, xudo xohlasa kommentariyani ham portlatib turinglar. Kanalimiz yangi, bilasizlar, xudo xohlasa. Instagram kanalimizda yutuqli o'yinlarimiz ham o'ynalmoqda, xudo xohlasa. Instagram Qo'y Optim kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ying. Inshaalloh hamma narsa manfaatli, chiroyli videolar bo'ladi har safar. Mana, jonivorlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastga telefon nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Xudo xohlasa hozir o'ta arzon qilib shu haligilar qo'yib beramiz. Go'sht yo'nalishida qo'yib beramiz sovliqlarni. Narxini shu sensatsiya bo'ladi, xudo xohlasa. Bemalol ularga ham aloqaga chiqaverasizlar. Obunachilar, mana mono partiyamiz, xudo xohlasa Hisoriga ekan, narigi arzon partiyamiz, nariga safar ekan, obunachilar. Bundan keyin qo'yib beraman. Monosini esdan ham chiqarib qo'yibmiz bu qo'ylar. Lekin esdan chiqaradigan qo'ylar emas, mana qarang. Simjunlari. Haqiqiy qo'ydi zo'rlari. Mana uni зотка deb sotyapti bolalar, 1000 dollar deb, mana bu o'zi to'layotgan. Unaqa narx qo'yimiz, bilasiz. Hammasi simjun. 3 ta bo'lsa, 3 tasi ham simjun. Narxi bo'ladi. Narxi o'ta yengil bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Qo'ylarni qarang. Ko'z tegmagilar haqiqiy zo'r. Yoshlari o'rta yoshda, haqiqiy topda. Qo'yni maydalagani yo'q, boshqa qilgani yo'q. 6 ta, 8 ta bo'lsa bor, yo'qsam 6 ta, 4 ta. Hammasini o'zi yuzi bilinib turibdi-yu. Ikkitadan tuqqan, ha. 8 taga o'tmagan ekan. 4 ta, 6 ta ekan. Men to'g'risi o'zim ko'rgan yo'qman, xudo xohlasa. Mana qo'yni qarang, kiyigimi bu jonivor. Bo'ylari 80 plyusga olaverasiz, uzunligi 85 ham chiqadi mana shu qo'ylar. Bemalol. Aloqada bo'lasiz. Eng arzonlari aytyapman, bizning kanalda bo'ladi. Obunachilar, подписка bo'lmagan bo'lsangiz, подписка bo'lib qo'ying, xudo xohlasa manfaatli videolarni ko'rib turasiz. Ularning narxi uchtasini bir joyga olganga 6 million so'mdan, доставка sini Toshkentgacha qilib yetkazib beramiz bularni. Mana bitta yo'tal ham urib qo'yyapti. Bo'lmasa, xudo xohlasa davolab qo'yamiz. Bular dalani qo'ylari o'sha yaxshilari, lekin voy jonivor ketdi. Qo'ylarni ko'rdingiz, xudo xohlasa aloqada bo'laverasiz. Hammasi o'ynab turgan joyida. Bular kichkina qo'y emas. Videoda qanaqa ko'rinyapti bilmaymiz. Qo'ylarni suyagi zo'r, xudo xohlasa. Aloqaga chiqavering. Bundan ham yaxshilarini qo'yib berishga harakat qilamiz. Hozir bir partiya qo'y qo'yib beramiz. Xudo xohlasa eng arzonlarini qo'yamiz. Obunachilar, qo'li yengilini so'raganga haligi barra qo'zini ham 4 million qo'yyaptimi? Kami 3,5 million qo'yyapti, mana 3 million 200 mingni. 4 dona qorasi, bir dona sarig'i. Yeb ichar, o'ta dahshat. Yeb ichsa garantiya bor, ha, hammasini. Ha, xotirjam. Tishlari yo'qib ketmaganmi qo'ylar? Tishlar 8 ta bor. 8 ta, ya, xudo xohlasa to'kilib ketgani yo'q ekan obunachilar. Bittasi to'kilgan. Bittasi to'kilgan, qaysi biri to'kilgan? Boshqa qaysidir bittasi qolgan. Bo'ldi. Butun. Bittasi bor ekan, obunachilar. Xudo xohlasa 3 200 000 obunachilar. Barra qo'zini narxi ham emasda, bunday o'ylab qarasangiz, barra qo'zi ham bermaydi buni puliga. Xudo xohlasa mana shu qo'ra mana. Bir dona mana tog'li kuyovimiz bor. Veslari 125 kilo. Mana shu bolani qo'rasida. Mana buni.